Menga qara, зубочистка, agar mana bu yerda narxlar zavodagida arzon bo'lmasa, seni olaman, мясорубка dan chiqarib, manti qilib pishirib yeyman, tushundingmi? Ozg'inchalarim, men sizlar uchun zo'r narxlarni topib qo'ydim. Бытовой texnika. Hozir ko'ramiz, rostmi, yolg'onmi. Qani, ketdik. Yur mana bu yoqqa. Ozg'inchalarim, mana bu ko'rib turgan Samsung telefoningiz 6 ga 128 gigabaytli. Samsung zavodidan ham arzonda, naqdga atiga 1 490 000 so'm. Agar yo'q, men bo'lib bo'lib to'layman desalaringiz, mana bu ko'rib turgan hamma tovarlarga yana 70 foizgacha chegirma, bo'lib bo'lib to'laysizlar. Sonar televizor 32 talik. Agar bundan ham arzon topsalaring, tekinga beraveraman, 990 ming so'm. Qolgan televizorlarga esa muddatli to'lov asosida 70 foizgacha chegirma, bo'lib bo'lib to'laysizlar pullaring bo'lmasa. Ozg'inchalar, mana bu ko'rib turgan Artel 4537 пылесос naqdga 990 ming so'm. Artel zavodida bunaqa narxlar yo'q. Agar siz bo'lib bo'lib to'layman desangiz, 70 foizgacha chegirma. Ani mazza qilib olib ishlating jong'ijilga. Ozg'inchalar, hamma mebel, gilamlarga ham 70 foizgacha katta, menga o'xshab chegirmada. Hozir undan ham zo'r narsani ko'rsataman. Ozg'inchalar, do'konga kelasizlar, любой narsa sotib olasizlar, mana bu barabanni bitta aylantirasizlar, ichidan nima chiqsa, ana shu sovg'a sizga tekinga shunday berib yuboramiz. Ozg'inchalar, adres qayerda deyapsizlarmi? Aytamizda, Samarqand, Urgut tumani, Olmosota to'yxonasida shunday tushib kelasizlar, o'ng qo'lda Rohat degan kafe ham bor. Jirt tillab kelinglar, sizlarni do'konda men o'zim shaxsan kutib olaman. Tez tez kelamiz.